Soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyili asosida bugungi kunda barcha hududlarda samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Shular qatori Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumanida ham tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash, ularga zarur yordamlar ko'rsatish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Aynan ushbu tumanda joylashgan Qoraqalpoq tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyati tikuv sexi 2015-yili Xo'jayli tumani hududida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Korxona har xil turdagi kiyimlar va milliyligimizni aks ettiruvchi kiyimlar tikib xalqqa xizmat ko'rsatib kelmoqda. Korxona rahbarining aytishicha, ushbu korxonada 20 xotin-qiz ish bilan ta'minlangan. Jumis bilan ta'minlangan. Hozirgi vaqtda bizlar har turli ayol-qizlar kiyimlari, qoraqalpoqcha kiyimlar, qozoqcha kiyimlar, milliyga uyg'unlashgan holda ishlayotirmiz. O'sib kelayotgan yangi avlod vakillarini tarbiyalashda maktabgacha ta'lim tizimining o'rni alohida. Tumanda bu boradagi ishlar ham tizimli amalga oshirilmoqda. Soliq xizmati xodimlari tomonidan tumandagi No Kolokolchik bolalar bog'chasi 2018-yili davlat ro'yxatidan o'tkazilib, 5 yangi ish o'rni yaratilgan. Jajigina beg'ubor bolalar esa bu yerda dastlabki tarbiyalarni egallamoqdalar. Barcha qulayliklarga ega bo'lgan bolalar bog'chasi prezidentimizning tegishli qarori bilan barcha soliqlardan ozod etilgan. Albatta bu soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyilning amalda ekanligining yaqqol isbotidir. Soha vakillari tomonidan tadbirkorlarga soliq tizimidagi so'nggi yangiliklar bo'yicha ma'lumotlar berildi va ularning muammolari shu yerning o'zida o'rganib chiqildi.